Alaykum, Gold Clinker kuzatib boruvchilar. Gold Clinkerning navbatdagi filiali Toshkent Bo'kaga ochilyapti. Akamiz keldi, 0 dan 100% gacha o'rgandi. Ko'rib tursanglar bo'ladi, eng sifatli qoliplaridan oldi. Tosh bo'yicha bizni kuzatib kelayotgan aka-ukalar Toshkentdan bemalol akamizga murojaat qila olasizlar, nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Mana o'zidan ham qisqacha eshitib o'tasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Andijonga yaxshi niyatlarda keldim. Hamma sexlarni aylanib ko'rdim, lekin menga ma'qul kelgani mana shu Gold Clinker korxonasi bo'ldi. Сырьё lari 100% o'rgatishlari, yotar joylari, yeb ichishlar, hammasi zo'r. Qolgan joylarda bunaqa sharoitni ham ko'rganim yo'q и muomalasini ham yaxshi ko'rganim yo'q. Mana shu akamizga rahmat. Hamma qoliplarni oliy sifatli сырьё larda qilib berdi. Ko'nglimizga yoqdi, chiqarish jarayonlarini, tosh chiqarish jarayonlarini, sotuv jarayonlarini o'rgatdi 100%. Xudoga shukur, bundan keyin ham omadini bersin akalar. Qoliplarni ham katta объём oldi. Necha kvadratligini aytamiz, aytsak shov-shuv bo'lib ketadi. O'zini ishxonasiga borganda ko'ra olasizlar. Hozir xuddi shunday mahsulotlardan qanday plitkalar chiqishligini ko'rsatib o'tamiz. Keladi bizga 100 ta shogird kelsa, 100 tadan sanoqlilari bunaqa zo'r o'rganadi, aytib o'tamiz. Akamizga bemalol murojaat qila olasizlar, Xudo xohlasa. Mana ko'rib tursanglar bo'ladi, mahsulotlar sifatlari yuqori darajada. Sizlarni Gold Clinker korxonasi